Olmani tishlab ko'rmay, uni mazasini tushunish qiyin. Bo'rini boshini silasang, qo'lingni tishlaydi. Ot aylanib qozig'ini topadi. Ot bilan to'ng'iz bir ko'lmakdan suv ichmaydi. Bemaza buzoq podani burg'atadi deb shuni aytishadi-da. Podadan oldin chang chiqarish yaxshi emas. Ishim bitdi, eshagim loydan o'tdi deb qayrilib orqangizga jo'nab qolmaysiz. Yo'q. Ha, endi mol achchig'i, jon achchig'i. Bolali uy bozor, bolasiz uy mozor deydilar. Onani ko'ni bolada, bolani ko'ni dalada bo'lar ekan, qizim. Ona rozi, Xudo rozi. Onangni ham otangga bepardoz ko'rsatma. Ha, kelinni kelganda ko'ru, sepini yoyganda ko'r deyishadi. Och uyda qatiq ivimas deganlaridek. Ko'rpangga qarab oyoq uzat deb bekorga aytmaganlar. Uyda chaksa uni yo'g'i tom boshida qo'shtandir. Teng tengi bilan, tezak qopi bilan. Qozonga yaqin yurma. Na qorasi yo'qadi ya. Sukut alomati rizo deganlar. Xo'p degan og'iz yo'q deyishga ham yaraydi. O'q bittani uradi, bolam, so'z esa mingtani. Yer sotgan er bo'lmaydi, er kishi yer sotmaydi. Sabr qilsang g'o'ridan holva unur deyishgan mashayxlar. Qari kelsa oshga, yosh kelsa ishga. Bo'ri qarisa sopa, nar qarisa otga.